Yo, what's up, bolalar, sizlar bilan bugun man Zekoz. Bugun men kamerani yoqdim va men tog'am chaqirdi va shaharga yetib keldim. Xullas, tog'am ikkinchi qavatga chiqsang, o'zim seni kutib olaman degandi. Yo'q, ketib qoldik. Okay. Assalomu alaykum tog'a, ko'rmaganimga ancha bo'pti. Ha, keldingmi, jigar? Mayli, mana shu xona senga, xullas. Bo'pti, men ketdim. Xo'p, rahmat. Okay, bu bola kim? U sen bilan turadigan bir odam. Mayli, xo'p. Isming nima? Max. Max bo'lsang, mayli, men yotib jicha damimni olay. Ha, mayli. Voy, turdim-a. Bu hojatxona, demak uylarni tekshirib chiqish kerak. Buni klinichini ochib ko'ramiz, xullas. Bu balkon bo'lsa kerak, demak. Ha, balkon. Sen haliyam shu yerda turaverasanmi? Mayli, ko'ramiz. Kecham tushib qolibdi, yana uxlayveraman. Ay, qornim och qolib ketibdi-yu. Bu niqob. Mayli, keyinroq. Amakim menga pulni tashlab ketibdi, yaxshi. Non yesa, baliq yesam. Ana yeb oldim. Va tog'a, haliyam shu yerdamisiz? Ha, haliyam shu yerdaman. Ha, mayli. Qani tezligimni bir sinab ko'ray men. Oppa, oppa, oppa. Kes, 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 kes. Voy! Ay, ay. Turdingmi? Menga nima bo'ldi? Sen jarlikdan yiqilib tushding, tog'am. Nima? Jarlikdan yiqilib tushdim. O'zim yugurmoqchi edim. Ay, oyog'im. Ay, ay, yana nima dedi? Yana anavi mana buni ichidagi bitta qizil niqob senga ekanmi? Shuni dedi. Bu menga nima ekan bu? Qani ko'raychi. Menga nima qo'shildi? Yo'q-ma-yo'q. Ha, men Человек-паук. Buni men faqat kinolarda bo'ladi deb o'ylagandim. Yaxshi. Seni ham ochib ko'rishimni xohlasanmi? Yo'q, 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 shart emas. Men bitta otib ko'ray. Yaxshi, buni esa nima ekan? Bu-chi bu? Nima bu? Voy. Menga hech narsa qolmadi. Yaxshi. Faqat tortib ololmayman shekilli. Xullas, bolalar, men judayam xursandman, chunki men Человек-паукman. Cha-cha, cha-cha. Bu nimaligini lekin bilmayapman. Xo'ja, xo'ja. Bu nima ekan? Cha-cha. Xullas, men endi yotib dam olsam mayli. Wow, tez yurishimni-chi. Wow, balandga sakrayapman. Lekin yopishib yurolmayman shekilli. Xullas, men o'rgimchak odamga aylandim bolalar. Nima qilsamkin endi? Oppa. Aytgancha bu kiyimni yechib olishim ham kerak. Op. Mana o'zimni skinimdaman. Yurib endi. Oppa. Judayam qorong'u ekan. Voy, nima ekan u? Umi bilmadim. Hech narsa emas. Jun nima ekan? Bo'ldi, yotib bo'lar. Erta tongdan. Bir balkonga qaraylar, o'tiraychi. Men odam emasmanmi? Yaxshi. Hop. Hamma joy tinch bo'lsa mazza ekanda. Aytgancha men ko'chani bir aylanib kelay. Sen shu yerda o'tirib turgin, telefonimni qo'yib ketaman. Xohlasang o'ynab o'tirgin jiyan. Ha, mayli. Xullas, men ketdim endi. Xullas, men xursandman va yana mana buni olib olsa ham juda yaxshi bo'ladi. Xullas, men ketdim. Mana yerda nimadir bo'lyapti. Ayo, yordam bersammikin? Axir mana bu qo'lqopim ham bor. Nima qilsam ekan? O'yla Ziko. Nima qilsam ekan? Ana xudo rosa qiynayapti. Men baribir yordam beraman. Aylanadi bu yoqqa kel. Nega uni nima? Nima? Senga hech narsa qilmadimi? Menga pul ber deb turgan edi. Siz kimsiz? Men o'rgimchak odamman. Uni faqat kinolarda bor deb eshitganman. Menga farqi yo'q. Xullas, xullas bola. Ana endi uyga kirish kerak, yo bo'lmasam aylanib yana jicha yuraman. Xullas, yana jicha yurayin.